Sotildimi qayerda? Qaytdi. Necha mingdan? 31 ming qaytdi. 31 ming. Yili necha buni, aka? 2022, 2,5 litrlik, eng fulli, 7 места li, 24 ming kilometr yurgan. 24 ming kilometr yurgan, a? Краска lari tozami? Orqa eshigida пятно si bor. Orqa eshikda пятно. Nechi pul bo'lsa beramiz, aka? Buni 32 ming bo'lsa beramiz. 32 ming bo'lsa beramiz. 32 ming bo'lsa beradi. Telefon nomerlar? 90lik. 90lik. 655. 655. 58 66. 58 66. Aloqaga chiqaverasizlar. Генеральный ga ham chiqadi taksi. Ikki variantlari ham bor. Boshiga nechi pul bersin? 10 ming. Tamom. Давай, давай. Akajon, assalomu alaykum. Sotildimi qaytdi? Bu nechi pul deyapsiz, akajon? Buni 21,5 bo'lsa beramiz. 21,5. Yili nechi? 22 ming. Gap yo'q. Benzinda. 28 ming yurgan, 2 to'rtlik. 2 4lik. Mana bu. Краска lari Telefon nomer? Azza aka. 90lik 101 24 27. Aloqaga chiqursin, так что. Malibuchi yangi otaxonlarga. Og'ajon, давай. Akajon, assalomu alaykum. Sotildimi, qaytdimi, aka? Qanchadan? 4,5 bo'lsa beraman. 4,5 bo'lsa beramiz. Yili nechi? 4200. Yurgan masofasi? 855 ming. Telefon nomer? Telefon nomer. 50 Aha. 50 075. 075 48 96. Aloqaga chiqaveramiz. Так что Nexia yaxshi holat. Variantga ham gaplashamiz deyapti, так что. Cobalt, Gentralarda azobini beradigan yagona mashina Nexia 1.6, tamom. To'rtta balon sotishsa. Давай. Nexia birda. Bobojon, assalomu alaykum. Sotildimi, qaytdimi bu? Nechi pul deyapsiz? 3000dan qaytdi. 3200 dan qaytdi. Nechi pul bo'lsa beramiz, amak? Qancha bo'lsa? 3300 bo'lsa beramiz. Tamom, nomer? 93 337 93. Tamom. Akajon, assalomu alaykum. Bu sotildimi, qaytdimi, akajon? Qaytdi, aka. Bu yili nechi pul, nechi pul? 13 1.6 avtomat, aka, 7800 bo'lsa beramiz. Tamom, telefon nomer? 97 930 77 97 930. Tamom.